Bog'langanda machit fundamentdan chiqamiz. Temurli davri idishlar. Bunaqangi yaxlit komplekt anaqada ham yo'q, Samarqandda ham yo'q. Hammasi mana shundan yer tagidan chiqqan. Aholini xonadonlari. Mana shundan to'plangan narsalar mana shu. Mana 2000 yillik filialni. Shahardan dog kelib, mana qilib yurdi-da. O'zi mana yerdan agar aslida buyoqqa keladigan bo'lsa 14 kilometr. Mana yerdan 4 kilometr. Mana bizni ana kompleks. Yo'l kerak a demak. Mana shu yerdan yo'l qilyapmiz o'zi. Ikkita majmua ulanadi bir-biriga. Mana yumshoq po'lat ishlatilgan. Unda kamar bo'lib, qayish bo'lib belingizga bog'lanadi mana shu. Shu darajada yumshoq. Shu darajada yumshoq. Damashqda olib borib sotilganligi uchun, salibchilar bilan bo'lgan janglarda juda katta ish berganligi uchun Damashq qilichi deb tarixga kirib qolgan. Vatani Axskent, Axs. Shu yerdan olib borib o'sha yerda sotilgan.